Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Sizlar bilan Ikrom Halimov. Sizlarni yangi videoroligimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugun xudo xolasa videomiz bomba video bo'ladi, chunki videomiz mavzusi obloshkada ko'rganingizdek qanaq qilib Telegram uchun Amerika raqam olish bo'ladi. Do'stlar, videoni yaxshiroq tushunib olish uchun ekran yoniga yaqinroq o'tirib olishingizni maslahat berardim. Xo'p, unda videoni boshlaymiz. Ketdik. O'rtola videoni boshlanoq bir narsani aytib o'tishni lozim deb topdim. Xo'p, bunaqa prelojeniyalar, o'sha Amerika raqam beradigan yoki Polsha, Rossiya, Ukraina raqam beradigan prelojeniyalar postoyan ishlamaydi, ya'ni vaqtincha ograniченный vaqtda ishlaydi. Sizlar bilasizlarmi, yo'qmi, 2019-2020 yillarda o'sha Telegram uchun Amerika raqam beradigan prelojeniya bordi. Uning nomi Ikend Line degan. Hozirda 2020 sentyabr oyidan buyog'iga u prelojeniya ishlamay qoldi. Bu prelojeniya ham javob bermayman. 1 yil yoki 6 oygacha ishlashi mumkin, keyin ishlamay qolishi mumkin. Hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan usulni aytayapman. Texno prelojeniyasi yordam beradi o'sha Amerika raqam olish uchun. Bu Texno prelojeniyasini Ikrom Halim Telegram kanalidan yoki shunchaki videoni opisaniyasiga tushsangizlar silka qo'yib qo'yaman, o'sha silka bilan Telegram kanalimga o'tib prelojeniya skajet qilib ishlatasizlar. Xo'p, yana bir narsani yodinglarni ko'taringlar, buni ishlatish uchun yo Facebookda akkauntinglar bo'lishi kerak yo Google da akkaunt. Agar Google da akkauntinglar bo'lmasa, qanaqa Google akkaunt ochishni ham video qilganman. O'sha Telegram silkan tagida yana bitta silka bo'ladi. Google akkaunt ochding, o'shanga kirib qanaqa Google akkaunt ochishni videosi orqali o'rganib olishingiz mumkin. Bizni ishimiz 3 bosqichdan iborat. Birinchi bosqichimiz Texno prelojeniyaga kiramiz. Keyin Google akkauntimizni ro'yxatdan registratsiyadan o'tkazib, raqam olamiz. Ikkinchi ish Telegram ilovamizga kirib, o'sha raqamni kiritamiz. Uchinchi ish bo'ladi, Texnoga ovozli email, ovozli pochta boradi. Albatta ingliz tilida 5 ta raqamdan iborat. O'sha raqamni olib Telegram ilovamizga kod kiritadigan joyga kiritamiz. Tamom. Xo'p, boshladik unda. Ishni Texno prelojeniyasiga kirishdan boshlaymiz. Bu yerda Get Started ni bosib boshlay olamiz. Endi Connect with Google degan joy bor, mana bu joy. O'shani bosamiz. Keyin sizlar Google akkauntingizga chiqadi, o'shani nechta bo'lsa, o'sha faqat bittasini tanlaysizlar. Tanlaymiz. Mana chiqdi, bu yerda ikkita narsa bor: UC My Location, Don't UC My Location. Ikkinchisini bosishimiz kerak bo'ladi. Don't skipni bosamiz. Mana free 5 ta raqam berdi. O'zingizlarga yoqqan tanlaysizlar. Masalan, men ham tanladim. 641 531 8302. Continue ni bosamiz. Bizaga mana raqam berdi. 641 531 8302. Endigi qiladigan ikkinchi bosqichimiz Telegram ilovamizga kirib, o'sha raqamni kiritish. Mana bu joyga plus 1 bilan boshlanish kerak Amerika raqam. Endi davom etish tugmachasini bosamiz terilgani. Mana bizda siz bizga 2 yillik 3 minutdan keyin hozir ovozli email kelish kerak mana bu joyga. Texno prelojeniyasiga o'shaga albatta ingliz tilida keladi bu xabar. Mana oradan 3 daqiqa ham o'tdi. Mana bu joyga kod yetib kelmadi degan so'zni bosamiz. Bir marta bossa yetadi. Mana azizlar, ovozli xabar yetib keldi. Ko'rib turganingizdek kiramiz. Mana bu joyni sketchet qilamiz. Bosib sketchet qilamiz.
code is 6. 6. 7. 8. 68. 67. Qaytadan eshitamiz, qaytadan eshitamiz. 7 8 2 4 Once again, your code is 6 6 7 7 8 8 678 2 2 4 4 678 24 degan kodimiz. Kiritamiz. Altı yüz yetmiş sakiz yigirma to'rt. Mana dostlar, kutilgan vaqtlar yetib keldi. Bu yerga ismingizni kiriting. Xohlagan ismingizni yozasizlar. Men Superman deb yozdim. Mana uzoq kutilgan vaqtdan keyin Amerika raqam ochildi mana. Ko'rishlar mumkin. Plus 1 kodi bilan 641 531 8302. Mana shunaqa qilib olinadi Amerika raqami. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa albatta like'ni bombardiman qilib yuborasizlar degan umiddaman. Kanalda endigina mehmon bo'lsangiz, podpisatsiyani ham bosib qo'ying. Videolarni birinchilardan bo'lib ko'rish uchun qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'yinglar. Sizlar bilan Ikrom Xalilov bo'ldi. Hammaga rahmat do'stlar.